Devam etadi. Yigit qizlarni qutqaruvchi kasbiga bo'lgan qiziqishini oshirishga qaratilgan yosh qutqaruvchi musobaqasining respublika bosqichi Sirdaryo viloyatida tashkil etildi. Bellashuvlarning birinchi kuni tafsilotlari muxbirimiz lavhasida. Yosh qutqaruvchi ananaviy ravishda o'tkazib kelinayotgan sport musobaqasining respublika bosqichiga Sirdaryo viloyati mezbonlik qildi. Respublikamizning 12 ta viloyatidan tashrif buyurgan 28 ta jamoadagi 300 nafar yoshlar Guliston shahridagi temir yo'l vokzalida tantanali kutib olindi. Tadbirning birinchi kuni ishtirokchilar uchun hayajonli daqiqalarga boy tarzda kechdi. Guliston Olimpiya va Paralimpiya kollejida mamlakatimizning barcha hududlaridan tashrif buyurgan yosh qutqaruvchilar tomonidan taqdim etilgan ko'rgazmalar namoyishi tashkil etildi. Musobaqaning ochilish marosimiga tantanali ravishda start berildi. Viloyatlardan kelgan o'quvchilarni kutib oldik, joylashtirdik yotoqxonalarga, hammasi yuqori saviyada tashkil qilinadi. Yoshlarda hozir juda katta qiziqish, ayniqsa yosh qutqaruvchi musobaqasiga ularni chiniqtirish, yoshligidan qutqaruvchi vazifalarga o'rgatish, kasbga yo'naltirish, bu favqulodda vaziyatlar vazirligi tizimidagi kasblarni o'rgatish, o'zlari chiniqish, mana 2 kun davomida bular mana arqonda qutqaruvchilarimiz qanday vazifalar ko'rsatib beradi, namoyishlar bo'ladi bu yerda. Bayram shukuhini olgan jarayonda so'zga chiqqanlar yosh qutqaruvchi sport musobaqasiga yoshlarning qiziqishi yil sayin oshib borayotgani, yigit qizlarda bu musobaqa favqulodda vaziyatlarda to'g'ri harakatlanish va qutqarish ishlarini tashkil etish ko'nikmasini shakllantirishda muhim ahamiyat kasb etishini ta'kidlashdi. An'analar davomiyligi sifatida jamoalar o'z chiqishlarini namoyish etishdi. Biz Surxondaryo viloyatidan yosh qutqaruvchi nominatsiyasi bo'yicha mana shu musobaqaga kelganmiz. Bizni Sirdaryo viloyati juda ko'tarinki kayfiyatda kutib oldi. Konsert dasturi ertaga musobaqamizga ruhiyatimizni ko'tarishga yanada shijoat beradi. Barcha jamoalarga omad tilab qolamiz. Yosh qutqaruvchilarga ko'tarinki ruh, shijoat bag'ishlash maqsadida san'atkorlar tomonidan tayyorlangan konsert dasturi ham tashkil etildi.